Ozod Nazar mikrofon oldi Sarvar Usmon. Bugun O'zbekiston prezidentligiga virtual saylovda prezidentlikka nomzod sifatida ishtirok etayotgan toshkentlik inson huquqlari himoyachisi Shuhrat aka Rustamovning ozod nazari. Shuhrat aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ertaga Shayxontovur tumanlararo fuqarolik sudida O'zbekiston telekanali ustidan sud bo'lar ekan. Xabaringiz bo'ldimi shundan? Xabarim bor, eshitdim. O'zbekiston telekanalida namoyish qilingan Xiyonat filmi qahramonlaridan birini onasi O'zbekiston kanalini sudga beribdi. Tinglovchimizga eslatib o'tishga to'g'ri keladi. Xiyonat filmida o'sha Norvegiyadan deportatsiya qilingandan keyin O'zbekistondan sudlangan 6 yigit to'g'risidagi film edi, Xiyonat filmi, va o'sha filmda o'sha yigitlar boshqa ayblovlar qatori besoqolbozlikda ham ayblangan va bu ayblov sud hukmida aks etmagan edi. O'g'limning sha'niga, nomusiga O'zbekiston telekanali tegdi deb o'sha yigitlardan birini onasi O'zbekiston telekanalini sudga beribdi. Sizga savol. Ona ertaga bo'ladigan sudda yutib chiqishi mumkinmi? Bu tizimda, bu tizimda yutib chiqishi amrimo. Bu tizimda diktatorlik tizimi, bu tepada ham nazoratga olib turibdi. Qanday bir urilib ko'rishsinchi, qani nimaga erishisharkin, bitta biror bir bahonani topib, bitta telestudiyani ayblamasdan chetga qarab suzib ketishi hech gap emas. Bu sud to'g'risida ozodlikka inson huquqlari tashabbus guruhi rahbari Surat Ikromov xabar qildi. U kishining aytishicha sudga inson huquqlari himoyachilari, mustaqil jurnalistlar, elchixonalarning vakillari taklif qilinibdi. Balki saylov bilan bog'liq ravishda mana shu sudda O'zbekiston telekanali balki yutqizar. Saylovoldi tadbiridir balki. Endi imkoniyatlar juda ham kam. Shunchalik yetarli emas. Demak, siz ishonmaysiz, ha? Mana hozir mana sizga kichkina voqeani gapirib beraman, shundan xulosa qilavering. Mana mana shu virtual saylovlar bo'yicha Toshkent shahar, Toshkent oblastiga men o'zimni himoya qilayotgan shaxslarimga shu saylov o'tkazilayotganligi haqida konvertga hujjatlarni, paket hujjatlarni solib tarqatuvdim. Shuhrat aka, o'zi aslida virtual saylovda ishtirok etayotgan nomzodlardan birinchi bo'lib sizni suhbatga taklif qilishim ham shu hozir siz aytishni boshlagan voqea edi sabab. Demak, bu voqea o'sha birinchi savolimga javob bo'ladi. Marhamat, ayting endi. O'sha men konvertga solib o'zimni himoya qilayotgan odamlarimga shu hujjatlarni jo'natib borsam, pochta idorasi endi qayerda qilingan bilmayman. 23-chi kechadan boshlab menga telefon qilib, sizlarga nima yo'q dedi, konvert ichida quruq qog'oz keldi dedi. Pochta ham mana hozir shu tuzumi zug'umi ostida, pochtadagi xodimlar ham zakazni qilib, reyestr qilib jo'natilgan konvertlarning ichidan men jo'natgan xatlarni olib qolib, o'rniga bir varaq qog'oz, toza qog'ozni kirgizib yuboribdi. Mana bugun shikoyat yozib, men jo'natib keldim hozir. Shunchalik pastkashlikka borgan bu amaldorlarni ishi sudda biron bir ijobiy natijaga erishaman deb o'ylash, bu manimcha aqlga to'g'ri kelmaydi. Nechta odamga xat jo'natgan edingiz? 74 ta odamga 74 ta konvert jo'natganman. 74 ta konvertni ichida qanaqa tekst edi u, nima haqida edi? Tekst endi ma'lumotnoma, virtual saylov o'tayotganligi haqida, u yerga mani nomzodim qo'yilganligi haqida, mani arizam, mani tarjimai holim, orqa tarafida mani saylovoldi dasturim edi. Shu 74 ta adresatdan nechtasiga xat o'rniga konvertni ichida quruq qog'oz borgan? Hozirgi mana bugungi kungacha 10 tachasi unga telefon qilishdi. Hali bu yana davom etadi hali. Siz bu xatlarni buyurtma qilib pul to'lab jo'natgansiz, a? Buyurtma qilib, zakazni qilib, 40 mingga yaqin pul to'lab, reyestr tuzib, spiskalarini yozib, qo'l qo'ydirib, rasmiylashtirib jo'natganman. Adresatlar quruq qog'oz olgan. Adresatlar quruq qog'oz olgan. Konvertni ichida quruq bir varaq toza qog'oz. Siz O'zbekiston pochtasiga tuhmat qilmayapsizmi? Tushunmadim.
siz O'zbekiston pochtasiga tuhmat qilmayapsizmi? Yo'q, men avval kecha borib, o'sha imni mendan qabul qilgan qiz bilan gaplashdim. Men aytdim, "Bu nima qilganinglar? Sen men bilmayman, hammasini kelib topshirganman men" dedi. "U yog'ini bilmayman" dedi. Endi o'shanga men prokuraturaga, yana boshqa katta-katta idoralarga, ham prokurorga, senatlarga, men saylov markaziy saylov komissiyasiga ham hammasiga men bugun shikoyatimni yozib, birma-bir hammasini tarqatib jo'natib keldim mana hozir. Shunchalik pastkashlikka borayotgan bu amaldorlardan men bir ijobiy biron bir masalani ijobiy hal qilinishiga ko'zim yetmayroq turibdi hozircha. Undan tashqari yana Malohat Eshonqulovning voqeasini ham eslasangiz bo'ladi. Bu ham o'sha telestudiya bilan bog'liq qoldi. Ancha-muncha janjal, ochlik e'lon qilishlar, to'xtapovlar bo'lgan qancha. Mana hozirgacha hali haqiqat tagini ochilgani yo'q Malohat. Endi siz bilan bog'liq bir cheti siz bilan bog'liq boshqa bir voqea. 3 kun avvalgi voqea 21 fevral kuni O'zbekiston prezidentini Ko'k saroy rezidensiyasi oldida huquq faoli Yelena Urlayeva bir necha daqiqa piket o'tkazdi, lekin u ushlab olib ketildi. Urlayevani piketi o'sha huquq faollari O'ktam Pardayev, Arulqul Sarimsoqov, Dmitriy Tixonov, Malohat Eshonqulova va sizga mamlakatdan chiqish vizasi berilmayotganiga norozilik sifatida o'tkazilgan edi. O'sha chiqish vizasi bilan bog'liq voqea nima bo'ldi? Men masalan shaxsan men 12 yil iyun oyida viza olish uchun pasportimni yangilashga topshirib, yangi pasport olganman iyunda. Mana o'shandan beri meni laqillatib kelishadi. Ana ko'rilyapti, mana ko'rilyapti. Men ham erinmasdan ketma-ket har bir muddati kelganda arizalar yozib, mana shunaqa laqilladigan javoblar olib, sudralib mana axir bugungacha keldik. Yangi yil arafasida 27 dekabrda prezident apparatiga sanog'i bo'yicha 8-chi shikoyatni topshirib chiqdim. Sanog'i bo'yicha faqat prezident apparatiga 8-chi shikoyat. Birontasiga bir ijobiy natija yo'q. Hammasi otangga bor, onangga bor, yaqovlaqtirgan. Ana o'sha uchun ham Yelenaga men hamma hujjatlarni taqdim etdim, bu ko'tarib olib chiqib mana piketga chiqdim mana. Lekin hanuz sizga chiqish vizasi berilishi to'g'risida gap yo'q. Yo'q, bir 13 yilda bir yaqinroq bir javob berishgan, yozilishiga qaraganda sizni chet elga chiqishingiz maqsadga muvofiq emas degan javob yozib berishgan menga. Davlat yoki harbiy sirni biladigan odammisiz? Endi xudo biladi endi. Demak, bu mana shu Shahartovur tuman ozir chetga chiqish bo'limini boshlig'i mana konstitutsion huquqlarimni foydalanish yo foydalanmasligimga bu kishi javob berarkanlar dedi. Mani o'zimga qo'yib bermasa u kishi hal qilar ekanlar. Sizni chet elga chiqishingiz maqsadga muvofiq emas degan javob yozib beryapti. Ha, tushunarli. Keling endi siz ishtirok etayotgan virtual saylovga yana to'xtalamiz. Hozir endi mamlakat o'zida, mamlakatning ichida bo'layotgan saylov haqida gaplashaylik. Siz mana shu kunlarda kampaniya ketyapti. Prezidentlikka nomzodlar saylovchilar bilan uchrashyapti. Shu kampaniyani qaysi jihatlari e'tiboringizni tortyapti? Mamlakat ichidagi o'sha har yilgi, o'sha 20 yildan beri davom etib kelayotgan rasmiyatchilik, demokratizm bo'lgan holda butun yana o'sha soxta saylovlar tayyorgarlik ko'rilyapti. Unga qo'shimcha qo'lim men aytishim mumkin, men eshitgan voqealar. Har bir kuch ishlatar tizimlarini bo'limlari, komandirlari filxona raisi prikaz bergan shaxsiy sostavigaki saylovda faqat Islom Karimovga ovoz berishadi. Undan tashqari har bir tashkilot, idora, har bir uchrashuvlarni hatto xo'jayinlari ham o'z qo'lida ishlaydigan ishchilariga hammasiga spiska suzdirib hammasiga shu Karimovga ovoz beramiz deb qo'l qo'ydirib olgan. Undan tashqari yana eng xavfliroq, eng nima desam ekan, bezbetlikcha bo'layotgan harakat bu mahalla raislari olib borayotgan ish. Mahallalarda ham shunga o'xshab mahallada yashovchilarni ro'yxatini tuzib biz Karimovga ovoz beramiz deb qo'l qo'ydirishyapti.
Buni qanaqa tushunsangiz bo'ladi? Bu ochiqdan ochiq demokratik tuzumga qarshi xiyonatku bu? Ishxonada ishlaydiganlar hech qachon xo'jayinga qarshi yurmaydi. Yo'q, men ovoz bermayman desa, ichkilikka ishdan bo'shatiladi. Mahalladagilar ham agar birontasiga u bo'lsa, ha, ertaga ishi tushib qolar deydi. O'sha uchun ham endi mahallada yalpisiga hammasi qo'l qo'ymaydi-ku, lekin haligi mahallaning ichidagi siyosatni tushunmaydiganlarni baribir qidirib topsa bo'ladi. Siz nima uchun shu virtual saylovda qatnashyapsiz prezidentlikka nomzod sifatida? Chunki meni ham yuragimning bir chekkasida xohish bor, o'sha bu mana shu saylovlarda hech bo'lmasa bitta muxolifatdan bitta nomzod ishtirok etishi kerak. Ana shu nomzodni mana shu virtual saylov aniqlab, g'olibni aniqlab beradi. Ana undan keyin bu g'olibni lekin saylovga alternativ tarzda saylovga kiritsa bo'ladi. Qaysi saylovga alternativ tarzda kiritsa bo'ladi deyapsiz? Men tushunmadim. Ha, shu mana shu rasmiy saylovga deyapman. Endi bitta o'xshagan turgan joyi shu bo'ldiki, rasmiy saylov ham 29-da, virtual saylov ham 29-da. Bu terza hozir virtual saylovda chiqqan g'olibni nima qiladi ular? Asl rasmiy saylovga agar taqdim eta olmasa, bu haqda men iltimosnoma yuborib, cho'cha ijobiy hal qilishmadi u yerda. Shuhrat aka, ha mana xo'p, virtual saylov rasmiy saylovdan bir oy oldin o'tdi deylik. O'shanda virtual saylovda kimdir, masalan Shuhrat Rustamov g'olib bo'ldi deylik. Nima, Markaziy saylov komissiyasi o'sha virtual saylovni natijasini hisobga olib, o'sha Shuhrat Rustamovni rasmiy saylovga kiritib qo'ydi deyapsizmi? Oppozitsiya nomidan bitta nomzod kiritsa bo'lar, через o'g'il shuni dabitsa qilsa bo'lar. Ha, Birlashgan Millatlar Tashkiloti qanday aralashadi bu masalaga? Chigallashtirib yubormadingiz bu masalani? Bu masalani ichkaridagi rasmiy saylov, tashqaridagi virtual saylov natijasi aniq ketsa, o'tsa ham inson huquqlari qo'mitasi bor. Qanaqa qilib ko'rardi bu narsani? Ha, bu yerda surunkasiga har yili saylovda birinchi muxolifatdan nomzod yo'q. Qanaqa qilib bu saylovni demokratik deb bo'ladi? Ha, xo'p, siz virtual saylovda emas, rasmiy saylovda ishtirok etdingiz deylik va g'alaba qozondingiz deylik, prezident bo'ldingiz deylik. Dastlabki 3 ta qadamingiz nimadan iborat bo'lardi? Prezident bo'lib qolsangiz. Birinchi qiladigan ishim qonunlarimizni ichidagi qonunbuzar joylarini davolash, tuzatish, faqat aytganda bizning qonunlarimizda juda ko'p viruslar bor. Ana shu viruslarni tozalashimiz kerak qonunlarni. Ana undan keyin biron bir ijobiy natijaga erishishimiz mumkin. Kurash olib borish mumkin, adolat o'rnatish mumkin, demokratizmga erishish mumkin. Hozircha bizning qonunlarimiz hammasi viruslangan, hammasi kasal. Bu kasallik qayerdan kelib chiqqan? Ketma-ket o'zgartirish kiritaverib, fuqarolarning manfaatini ko'zlab qonun kiritish o'rniga fuqarolarning manfaatiga teskari, lekin amaldorlarni qoniqtiradigan qonunga aylanib ketgan biri. Bu viruslardan tozalab olishimiz kerak. Xo'p, yanachi, yana nima ish qilgan bo'lardingiz? 3 ta qadamni so'rayapman. Endi ikkinchi qadamni men sizgasam, mayli, ikkinchimi, uchinchimi, meni qo'limda 2000 ga yaqin jarohatlangan insonlarni belolar turibdi. Bir chekkadan urishani bir muhokamaga qo'ygan bo'lardi. Qani, meni muhokama qilib turinglar. Meni ko'ringlar mana. Qani, mutasaddi yangi tuzilgan davlat hokimiyati qani qatta haqiqat bitta. Qayerda adolat? Ana o'shani men bittadan ko'rsatib, razvor qildirib chiqqan bo'lardim. Uchinchi qadamchi, uchinchi qadam. Uchinchi qadam endi mana shu zarur bo'lganligidan, birinchi endi inson huquqlari bo'lgan bo'lsa, keyingi qadam albatta iqtisodiyotga qaratilishi kerak. O'qish sohasi, ma'rif sistemasini reformasi bilan jiddiy shug'ullanmasak bo'lmaydi. Bog'chadan boshlab, maktab, uchinchi institut hammasi. Tamam. Virtual saylovda O'zbekiston prezidentligiga nomzod sifatida ishtirok etayotgan O'zbekistonlik inson huquqlari himoyachisi Shuhrat Rustamov edi. Rahmat sizga, Shuhrat aka.